Avvalgi videolarımızda duduqlanış sebepleri bilen tanışkendik. Bugün duduqlanışla qanday bartaraf etiş haqida gaplashamiz. Duduqlanışla bartaraf etişde birinci navbatda oilaviy muhitni o'zgartirish juda ham kuchli talab etiladi. Ota-ona va yaqinlar pozitsiyasini o'zgartirmas ekan duduqlanışı bartaraf etish juda ham qiyin kechadi. İkinci yana yordam beradigan sabablar bu nafas mashqlari. Ya'ni diafragma bilan ishlash. Bolaga logoped yoki psixolog yoki vokal o'qituvchisi diafragma bilan ishlashni o'rgatish kerak. Uchinchi navbatda bola albatta psixolog bilan ishlash kerak, chunki ayniqsa o'smir duduqlanuvchilarda o'ziga bo'lgan ishonchni orttirish juda ham muhim sanaladi. Va bolaga o'ziga nisbatan ishonch, jur'at, odamlardan qo'rqmaslik, dovyuraklik, botirlik kabi sifatlarni tarbiyalash kerak. Buning uchun albatta psixolog bolaga maxsus mashqlar beradi va psixolog bilan bolaning duduqlanishi samaraliroq, natijaviy o'zini effektini ko'rsatadi. Shuning uchun harakat qilish kerak. Hech bo'lmaganda nafas mashqlari, pranayama, yoga mashqlarini o'rganish ham bolaga juda ham kuchli relax, ya'ni bo'shashtiruvchi mashqlar hisoblanadi va birinchi navbatda bolaga juda ham muhim bo'shashish, o'zini erkin qo'yish, chegaralarni olib tashlash, odamlar bilan muloqotga kirishish juda ham muhim hisoblanadi. Quyidagi tavsiyalarni sinab ko'ring, albatta sizga yordam beradi. Keyingi videolarimizda ham duduqlanishni qanday bartaraf etish haqida gaplashamiz.